o'zbekiston respublikasi oliy Majlis senatining yigirmanchi yalpi majlisida yurtimizda xotin qizlarning jamiyat hayotida munosib o'rin egallashi ularning ijtimoiy nufuzini yanada yuksaltirishga qaratilgan ishlarga tanqidiy baho berilib bir qator vazifalar belgilandi xususan erkaklar va ayollarni teng huquqlari va imkoniyatlari kafolatlari to'g'risida hamda ayollarni tazyiq va zo'ravonliklardan himoya qilish to'g'risidagi qonunlarni qabul qilishimiz davr talabi ekanligi ta'kidlangani bejiz emas o'zbekiston respublikasi prezidenti administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida tashkil etilgan oiladagi zo'ravonlik masalalari turli vaziyatlar tahlili va bu borada olib borilayotgan chora tadbirlar mavzusidagi brifingda ana shu jihatlar muhokama markazida bo'ldi mamlakatimiz ayol qizlarning manfaatlarini ko'zlovchi ularni har jihatdan qo'llab quvvatlovchi faoliyati jamiyatdagi ayollarga taalluqli masala va muammolar bilan uzviy bog'liq bo'lgan o'zbekiston xotin qizlar qo'mitasi faollari respublikamizning turli hududlarida bo'lib zo'ravonlikdan tazyihdan jabr ko'rgan ayollar holatini o'rganmoqdalar 2018 yilning 2 iyulidagi ijtimoiy reabilitatsiya qilish va moslashtirish shuningdek oilaviy maishiy zo'rlik ishlatishning oldini olish tizimini takomillashtirish chora tadbirlar to'g'risiga prezident qaroriga muvofiq zo'rlik ishlatishdan jabr ko'rgan shaxslar uchun joylarda hozirga qadar bir yuz oltmish beshta reabilitatsiya qilish va moslashtirish markazi tashkil qilindi bu yerda psixolog huquqshunos ijtimoiy soha va tibbiyot xodimlari jamoatchilik asosida faoliyat yuritmoqda ma'lumot berilishicha bugungacha mazkur markazlarga besh ming to'rt yuz oltmish sakkiz nafar ayol qiz murojaat etgan bo'lib ularning sakkiz yuz o'n besh nafariga tibbiy bir ming to'rt yuz sakson olti nafariga psixologik bir ming ikki yuz sakkiz nafariga huquqiy yordam ko'rsatildi brifing davomida qo'mita shu kunlar ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p muhokamalarga sabab bo'layotgan surxondaryo viloyati denov tumanida o'z bolasini tashlab ketgan ona voqeasiga munosabat bildirdi bu qiz bu jinoyat yo'lini topganida jamiyat ham davlat idoralari ham oila a'zolari ham bab aybdor shuning uchun biz mana bu xotin qizlarga oid barcha muammolarni hamkorlikda yechishimiz kerak jahon bankining ayollar biznes va qonunlar 2016 deb nomlangan hisobotida 46 ta mamlakatda oilaviy zo'ravonlikni taqiqlovchi qonun mavjud emasligi ko'rsatilgan ular orasida mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlardan rossiya armaniston va o'zbekiston ham bor tadbirda xotin qizlar qo'mitasi tomonidan adliya vazirligi va inson huquqlari bo'yicha milliy markaz bilan birgalikda xotin qizlarni ta'ziq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqilib vazirlar mahkamasiga kiritilgani aytildi